Xonibozonda hozirgi kunda bizni san'atimizni Piterda, Sankt-Peterburgda davom ettirayotgan shogirdimiz. Qarsak bo'lsin. Assalomu alaykum. Farg'ona xalqiga, Valijon akamda mana shunday muxlislariga. Biz o'zimiz Tojikistonda tug'ilgan, endi mana zamon zayri bilan hozir biz Rossiya shahrida, Sankt-Peterburgda Valijon akamda yubileylariga keldik. Biz bu insonda benihoyat san'atlarni hurmat qilamiz. Bizni xalqimiz shu hozir Dehqon qo'shiqda aytdilar, Qo'chqorday o'g'il tug'ildi deganlarda, mana shu metrga yoziladigan joylarda shu qo'shiq chiqqandan keyin faqat o'g'il bolalarning nomi Valijon deb qo'yilgan. Mana shu insonni havas qilib, Valijon juda ko'paygan, endi ko'payib yursin. Valijon aka dunyo qurguncha turib, ustozlarni ruhonlarni hamisha qo'llab-quvvatlaydi. Hofiz asl hofiz bo'lsa ovozi totlik bor bo'ladi. Şiralcan xomush qilsa bulbullar ham lol bo'ladi. Ovozi juda shirin, ovozi juda shirin. O shirin Bu dünyada kimdir korkmaz, kimdir kuyan yürek bo'ladi. Lekin hech kimga sir emas, Sher akamni shogirdi bo'lak bo'ladi.
yurib, Şahit hafız ko'rib keldi. Şiranidan dard yo'qib, shogirdlar ko'rib keldi. Ovozi juda shiranidan bir shirin. Ovozi juda shiranidan bir shirin. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan Balki kuylamaydi, tinglasa ham aylamaydi. Balki kuylamaydi, tinglasa ham aylamaydi. Bahodir Insonning oxiri, shiranga tinglamaydi. Bahodir Insonning oxiri, shiranga tinglamaydi. Ovozi juda Ovozi juda shiralida. Shu yigit, ben yigit deyman. Mana ko'rib turibsizlar, akamda mana yoshlari hech kim, hozir nechaga kirsaga 15 ga kirdi. mana hali yosh yigit deyman. Iloyim salomat bo'ling. Valijon akamni shogirdi, yangi shogirdi Alfa Qodira. Şirvanı